Assalomu alaykum Green Line'ning hurmatli obunachilari. Betonka yo'lni yuzida 7 etajli novostroykani 6-chi etajida 72 kvadrat metrli kvartiramizni sotuvdi. Juda ham infrastrukturasi razviti joyda joylashgan. Shunday yo'lni yuzida ko'pchilik bu joyni biladi. Afzalliklar juda ham ko'p. Novostroyka hali yangi holatda. Kvartiramizda hali hech kim yashamagan. Svejiy remont, kuxinni nabor, hamma shart-sharoitlar qilingan. Liftlar juda ham yaxshi ishlaydi. Yani ko'rishingiz mumkin, detskaya plashadka i juda ham katta plusi, ko'p novostroykalarda parkovochnaya zona muammo bo'ladi. Bu yerda bemalol ko'rishingiz mumkin. Nechta mashina bo'lsa ham shunda parkovochnaya zona yetadi. I plus shunda betonka yo'lni yuzida joylashgan. Sizlarga mana kvartiramizning ichki qismini ko'rsatib o'tamiz. Podyezdni ko'rishingiz mumkin, juda ham yaxshi holatda, yaxshi zamonaviy liftlar qo'yilgan, akkuratni qilib remont qilib bitkizib qo'yilgan. Lesnitsalar mana podyezdi umumiy remont holati juda ham yaxshi holatda, juda ham tinch rayonda joylashgan. Mana sizlarga kvartiramizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. Eshikdan kirganda garderobni joylashgan. Hali hech kim yashamagan, svejiy holatda. Eshikdan kirganda bitta xol, divan, stollar qo'yilgan, odamni ko'zini charchatmaydigan stilda remont qilib bitkizilgan. Eshikdan kirishimiz bilan birinchi xonamizda kuxna. Kuxnada o'sha kuxna nabor tayyor, oynali ko'chaga qaragan, havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Gaz plita turetskiy hali ishlatilmagan. Bu yerda mana kotelni joylashgan. Radiatorlar o'sha hamma xonada qo'yilgan, plus uy polnosti to'pli pol qilingan. 7 etajli novostroykani 6-chi etajida joylashgan. Keyingi xonamiz spalni. Razmeri kattagina, pardalar o'sha tayyor. Lustralarni ilib qo'yilgan, dagorga bog'li, xohlasangiz divanlar ham qo'yib beriladi. Hamma xonada oynali ko'chaga qaragan, polnosti quyosh tushishi, havo aylanishi hisobga olingan. Keyingi xonamizda sanuzel. Kvartira uchun razmerlar juda katta ko'rishingiz mumkin, dushvoy akkuratni qilib qo'yilgan. Eng g'alamisi hech kim yashamagan, hali svejiy holatda. Bu xonamizda mana zal, razmeri kattagina, oynalar orqa tomonga qaragan. Mini balkon bor, uni ham ko'rsatib o'taman sizlarga lustralar. Balkondan chiqqan orqa tomonga qaragan akkuratni tinch zo'r joyda joylashgan, infrastrukturasi juda ham razviti joyda. Videomizning ustunli tomoni, videomizning reklama asosida videoga olib beramiz. Pastda shu kvartiraning egalari nomerlarini qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat, xayr sog' bo'linglar.